Mən hazırda bizə kongresin 6-cı, yəni yıl hesabı üçün 6-cı kongres yığılışda durubmuz və arxamızda yerləşən hazırki seksiya aynan bütün dünya, jahan muzeylərdə saxlanılan Özbekistanğa və Özbekistan tarixinə aid olan artefaktlar haqqında olmaqdır. Əgər bunu coğrafiyasına nəzər təşlədigan bolsak, bu Böyük Britaniyadan tortub to yaxın qoşnumuz olan Qazaxıstan, Qırğızstanğa. Yəni biz hazırki coğrafik nöqtəyə nəzərdən tarixə baxa bilə bilmərik. Çünki bizim əcdadlarımızın coğrafik dünya qarışı, geografik joylashuvi ve borish kelish yo'llari, savdo-sotiq yo'llari orqali ham juda keng bo'lgan. Misol uchun Buyuk Britaniyada O'zbekistonga oid bo'lgan ko'plab tanga, ya'ni numizmatik materiallardan banknotalar ham saqlanadi. Yoki bo'lmasa, Izraildan tashrif buyurgan tadqiqotchining prezentatsiyasida esa O'zbekistonga yahudiy tilga oid bo'lgan artefaktlar tahlili berilmoqda. Yoki bo'lmasa, James Comstock Skipni Eron pardasi, ya'ni tarixga Yevropa ve Rossiya olimlari tomonidan berilgan baho orqali Buxoro miniatura maktabi tahlil qilinmoqda. Kongresni eng katta yutug'i esa ana shu ajdodlarimizni bosib o'tgan geografiyasini zamonaviy tadqiqotlarni bir joyga yig'gani va bu yig'ilish aynan Samarqand shahrida bo'layotgani ham ramziy ma'noga ega. Chunki bilamizki, Sharq Renessansi deb nom olgan ikkita Renessans ham aynan Samarqand shahrida bo'lgan edi va kongresni ushbu zamonaviy O'zbekistonda yangi Renessans poydevori deb atalish ham bejiz emas, chunki haqiqiy tarixni bosib o'tgan va tarixni yaratgan ajdodlarimizni ham tug'ilib o'sib voyaga yetgan va ilm olgan shahri ham aynan Samarqand edi va ko'plab chet el tadqiqotchilari ham aynan Samarqandda bo'lgani uchun ham bu kongresda bajonidil ishtirok etmoqda. Misol uchun vengriyalik olim, sharqshunoslik instituti direktori Benedikt Berey ham men xuddi Armeniy Vamberi kabi 1986-yilda O'zbekistonga tashrif buyurgan edim va 30 yil o'tib hozirgi kundagi o'zgarishlarni va yangi O'zbekistonni dadil dünya ham jamiyatiga qadam qo'yotganini ko'rib juda faxrlandim va g'ururlandim. Chunki 1986-yilda kelganimda Samarqand juda xarob ahvolda edi. Ya'ni tarixiy obidalar yaxshi saqlanmagan edi. Chunki u davrdagi siyosat islom va o'zbeklarga xizmat qilmas edi, balkim rus siyosati edi. Hozirgi kunda esa O'zbekiston o'z tarixiga, madaniyatiga va san'atiga qadrlash, qiymatlash nuqtai nazaridan ham befarq emasligini ko'rsatmoqda va olimning umidlari ham shundayki, kelajakda bu faqatgina rivojlanib boradi. Shu jihatdan ham O'zbekiston yoshlarida juda yaxshi imkoniyat yaratilgan, ya'ni mana shu yerda ham xizmat ko'rsatgan volontyorlarda ham, chunki shuncha dunyoning eng yetuk olimlarini bir joyga to'plab, ularni fikrlar xilma-xilligini eshitib va ulardan xulosa chiqarish bu juda katta imkoniyatdir. Umid qilib qolardimki, keyingi kongresslarda nafaqatgina olimlar, volontyorlar va yetuk chet el olimlari, balkim talabalar ham jalb etilsa, bu kongressning masshtabi yanada kengayar edi.